Eshitdinglarmi? O'zbekiston harbiylari xalqaro musobaqada birinchi o'rinni egallashibdi. Pokistonda o'tkazilgan 9-jamoa ruhi xalqaro musobaqasida O'zbekiston harbiylari rekord natija ko'rsatdi. Musobaqada O'zbekiston Mudofaa vazirligi razvedkachilari 97,3% natija bilan birinchi o'rinni egallashdi. Ikkinchi o'rinda Malayziya 82,1% va uchinchi o'rinda AQSh 76,4% bilan. Musobaqada dunyoning 19 mamlakatidan 34 ta jamoa ishtirok etdi. Ular 90 kilometr masofani bosib o'tish va 31 ta yana turli to'siqlarni yengishlari kerak edi. O'zbekiston harbiylari bu masofani 33 soat u 34 daqiqada yengib o'tishdi. Shuningdek, O'zbekiston harbiylari 80 kilogramm og'irlikdagi yaradorni 5 kilometr masofaga tashish bo'yicha mutlaq rekord o'rnatishdi. Bu vazifa 27 daqiqada bajarildi.